El Qala tumani Dumanqala mahalla fuqarolar yig'inida 2024 yil davomida prezidentimizning 55 sonli qarori asosida 35 nafar ishsiz fuqaroga 335 million so'm miqdorida kreditlar ajratildi. Xususan ko'rib turganingizdek, Mambetov Mardonbek Umirbek o'g'liga imkoniyati cheklangan bo'lishiga qaramasdan, hozirgi kunda oilaviy tadbirkorlik dasturi doirasida uyining o'zida eshik, romlar ishlab chiqarish faoliyatini yo'lga qo'ydi. U o'zini bandligidan tashqari yana bir nafar fuqaroni bandligini ta'minlashga erishildi. Eshitdim. Shu hokim yordamchisi kelib, menga taklif bildirdi. Shu takliflarni, qiziqishlarimni aytib berdim. Shunda ayna eshik zatishlarimni. Shunga qiziqib kredit oldik. Shu bajarib map berdingiz vaqtlarini. Ana janab berdi shu bilan. Ish boshlab edik, yana ko'rib turganlaringizdek. Ishim yo'la qo'ydim. Ikki nafar ishchim bor. Xudo shukr, shu oilamizga oddiy daromad berib turibdi. Bunday imkoniyatlarni yaratib bergan muhtaram prezidentimizga kattakon rahmat. Dumanqala mahallamizda 920 xonadon 5101 aholi 51 ko'cha mavjud. Bizning hozir mahallamizda tomorqa yerlardan unumli foydalanish maqsadida barcha 920 xonadonda ham hammasida tomorqa yerlar bo'yicha ko'cha boshlarimiz, domkomlarimiz, ko'cha faollarimiz bilan birgalikda tushuntirishlarni olib borib, barcha xonadonlarda hozir o'zining o'zi ta'minlash maqsadida oziq-ovqat, tomorqa mahsulotlari hammasi yetishtirilib ekilgan.